Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Demak, bugungi darsimiz ijtimoiy pedagogika fanining dastlabki mavzusi hisoblanadi. Bugungi mavzuni boshlashimizdan oldin ijtimoiy pedagogika fani haqida qisqacha gapirib o'tsak, ijtimoiy pedagogika pedagog sotsiologiyaga ehtiyoj va zamonaviy jamiyat rivojining zaruriy shartlariga mos keluvchi fanlardan hisoblanadi. Shunday ekan, demak, bugungi birinchi mavzuyimiz ijtimoiy pedagogika fan sifatida degan mavzu. Ushbu mavzumuzning rejalari bilan quyidagicha sizlarni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, reja: ijtimoiy pedagogika fanining o'ziga xos xususiyatlari, falsafa va ijtimoiy pedagogika, ijtimoiy pedagogikaning sohalari va vazifalari. Quyidagi 3 reja asosida bugungi mavzumuzni mazmun mohiyatini yoritib berishga harakat qilamiz. Demak, nazariy ma'lumotlarga o'tadigan bo'lsak, ijtimoiy pedagogika tushunchasining mohiyati. Ijtimoiy pedagogikaning fan sifatidagi ta'rifi bir qator bahs-munozaralarga sabab bo'lib kelmoqda. Sababi turli xil davlat pedagog olimlari turli xil qarashlar, turli xil fikrlar bildirib borilmoqda. Shu o'rinda bir nechtasini ko'rib o'tamiz. Bizga yaxshi ma'lumki, har qanday fan bilim sohasi sifatida nazariya va amaliyotning birligi sifatida faoliyat yuritadi. Ya'ni nazariya hamisha amaliyot bilan bog'liq bo'lmog'i zarur degan qarash bor. Bu ikki soha doimo bir-birini to'ldirib keladi va voqelikning mukammallashuviga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Demak, biz ijtimoiy pedagogikani ham fan va amaliy faoliyat sohasi sifatida o'rganishimiz lozimdir. Bundan tashqari, ijtimoiy pedagogika ko'pgina boshqa fanlar, ya'ni falsafa, matematika, biologiya, psixologiya kabi o'quv fanlari bilan ham fanlari bo'lib ham xizmat qilishi mumkindir. Masalan, O'zbekiston tarixiy pedagogik an'analarga ega davlatlardan hisoblanadi. Sharq mutafakkirlari va diniy arboblarning asarlarida ijtimoiy pedagogika fanining rivojlanishiga asos bo'ladigan g'oyalar mavjuddir. Ya'ni 19. asrda o'zbek ma'rifatparvarlari, 20. asrdagi novator pedagoglarining ijtimoiy tarbiya sohasidagi faoliyati ijtimoiy pedagogika uchun boy materiallar manbai hisoblanadi. Rossiyalik qator olimlar ijtimoiy pedagogikaga ta'rif berishga harakat qiladilar, ya'ni turli xil ta'riflarga ta'riflar berib o'tadi. Xususan Vasipkova bu fanni alohida shaxs yoki guruhni tarbiyalash, o'qitish nazariyasi va amaliyotidir deb ta'kidlaydi. Yana bir boshqa pedagog olimimiz esa, ya'ni Mudrikning fikricha, ijtimoiy pedagogika barcha yosh va ijtimoiy guruhlar ijtimoiy tarbiyasini o'rganuvchi pedagogikadir. Yana bir pedagog olimimiz esa, ijtimoiy pedagogika yoki muhit pedagogikasi uni ma'lum yutuqlarni birlashtiruvchi va ularni ijtimoiy tarbiya jarayonida amalga oshiradigan fan deb hisoblaydi. E'tibor beradigan bo'lsak, barcha olimlarimiz bildirilgan fikrlarining mazmun mohiyati jamiyatga borib taqaladi. Ya'ni jamiyatning tarbiyasi ijtimoiy pedagogika. Shu o'rinda yana bir pedagog olimimiz Podlasining pedagogika darsligida quyidagicha ta'riflar mavjuddir. Ya'ni ijtimoiy pedagogika ijtimoiy muhitning shaxsni shakllantirishga va ijtimoiy tarbiya muammolariga ta'siri qonuniyatlarini o'rganuvchi fandir deb ta'riflaydi. Galaguzova esa ijtimoiy pedagogika uning obyekti va predmetini aniqlash orqali ta'rif bermoqchi bo'lgan. Ijtimoiy pedagogikaning fan sifatidagi mohiyatini aniqlash uchun fan tushunchasining o'zi
obyektiv bilimlarini tizimlashtirish va ishlab chiqishga qaratilgan faoliyat ekanligini ta'kidlashimiz lozimdir. Shunday ekan, tushunchaning ilmiy mazmuniy jihatidan o'rganish ijtimoiy pedagogika atamasiga e'tibor qaratishni talab qiladi. U ikki sohadan iborat bo'lib, ya'ni pedagogika va sotsiologiyaning birlashuvidan vujudga kelgan. Bu birlashuv tasodifiy emas, ya'ni u fanda tabaqalashuv va ixtisoslashuvning zamonaviy jarayonlariga bog'liqdir. Pedagogika fanida tabaqalashuv va ixtisoslashuv jarayoni keyingi yillarda ancha kuchaydi. Ba'zi bir ixtisoslashtirilgan sohalar, ya'ni maktabgacha pedagogika, maktab pedagogikasi, maxsus pedagogika, kasb-hunar pedagogikasi va pedagogika tarixi va boshqa bir qancha fanlar mustaqil ilmiy sohalarga aylanib bo'lgan. Ya'ni hozirgi kunda ushbu pedagogik sohalarimiz o'z faoliyatini mustaqil ravishda olib bormoqda. Ularning qatoriga ijtimoiy pedagogikani ham kiritsak bo'ladi. Ijtimoiy pedagogika singari ta'lim-tarbiya jarayoni va hodisalarini o'rganadi. Biroq ular o'ziga xos yo'nalishlarni va xususiyatlarni tadqiq etadi. Bu fanning o'ziga xos xususiyati ijtimoiy so'zida mujassamlashtirilgan. Ijtimoiy, ya'ni lotincha umumiy, ijtimoiy degan ma'nolarni anglatadi. Tushunchasi ostida insonlar orasidagi o'zaro munosabatlarning turli shakllari bilan bog'liq barcha jarayonlar tushuniladi. Agar pedagogika o'sib kelayotgan avlodlarning ta'lim-tarbiyasi haqidagi fan bo'lsa, ijtimoiy pedagogika ta'lim-tarbiya jarayonlarida bolaning jamiyatga qo'shilishi, integratsiyasi, ya'ni birlashuvi bilan bog'liq hodisalarni alohida ajratadi. Ya'ni integratsiya bir-biriga bog'lab faoliyatni olib borish, bir-biriga uyg'unlashtirish. Falsafa va ijtimoiy pedagogika haqida gapiradigan bo'lsak, ya'ni falsafa inson borlig'i haqidagi masalalarini o'rtaga qo'yadi va ularga javob topishga harakat qilib, dunyo qarashining umumlashgan tizimini ishlab chiqadi. Ijtimoiy pedagogikaning ijtimoiy tarbiya falsafasi bo'limi inson va uning tarbiyasiga muayyan qarashlardan kelib chiqadi. Bu qarashlarda har doim u yoki bu falsafiy asoslarni uchratsak bo'ladi. Bundan tashqari, ijtimoiy pedagogika fani etika va estetika etika va ijtimoiy pedagogika sohalariga ham tarkiblarni ham o'z ichiga oladi. Etika axloqiy tasavvur va qarashlar rivojlanishining umumiy qonuniyatlari, ya'ni insonning axloqiy jihatdan tarbiyalanganligi nazarda tutilmoqda. Shuningdek, u tartibga solayotgan axloqiy ong va shakllarini va ularning axloqiy faoliyatini tahlil etadi. Ijtimoiy pedagogika etika shakllantirgan tamoyillardan foydalanadi. Tarbiya usullari va maqsadlarini ishlab chiqadi. Sotsiologiya va ijtimoiy pedagogika, ya'ni sotsiologiya jamiyat va ijtimoiy munosabatlarining paydo bo'lishi, rivojlanishi, faoliyat yuritishi, shakllanishi, qonuniyatlari haqidagi fandir. Ijtimoiy pedagogika ijtimoiylashuv muammolarini o'rganadi. O'rgana turib, sotsiologik ma'lumotlarga murojaat etadi va ularda o'z o'rnida foydalanishni ko'rsatib o'tadi. Yosh, shahar va qishloq, dam olish, ommaviy aloqalar, yoshlar, axloqiy ta'lim va jinoyatchilik, din,
oila va sotsiologiya. Ushbu sohalarda ijtimoiy pedagogikaning o'rni juda ham muhimdir. İctimai pedagogikanın sahaları ve vazifeleri hakkında gapiradigan bo'lsak, ijtimoiy pedagogika bilim sahası sifatida bir nechta bo'limlardan iborat bo'lib, ya'ni bu bo'limlar ijtimoiy falsafa, ijtimoiy tarbiya sotsiologiyasi, ijtimoiy tarbiya nazariyasi, ijtimoiy tarbiya psixologiyasi, ijtimoiy tarbiya metodikasi, ijtimoiy tarbiya menejmenti va iqtisodiyoti kabi yo'nalishlarni o'z ichiga oladi. Shu o'rinda ijtimoiy so'ziga qisqacha ta'rif berib o'tadigan bo'lsak, ijtimoiy bu jamiyatdagi jamiyatga moslashish. Jamiyat, ya'ni umumiy holatni, umumiy tarkibni nazarda tutilyapti. Ifodalab keladi ijtimoiy so'zi. İctimai pedagogika fan sohasi sifatida bir qator vazifalarga ega, xususan Mudrik bu vazifalarni 3 guruhga ajratib ko'rsatadi. Nazariy, amaliy va insonparvarlikka oid bo'lgan 3ta guruhdir. Shu guruhlardan dastlabkisi nazariy vazifa. İctimai pedagogikaga oid bilimlarni to'plab zamonaviy jamiyatda o'rganayotgan jarayon va hodisalarning to'liq tasvirini nazariy jihatdan yoritib berishda namoyon bo'ladi. Ekranlaringizda Antoni Viktorovich Mudrikning rasmini ko'rib turishingiz. Navbatdagi amaliy vazifa esa amaliy vazifalarga ijtimoiy pedagogikaning ijtimoiylashuviga tashkiliy pedagogika va psixologiya yo'nalishlardagi ta'sirini samarali takomillashtirish ishlarini aniqlash bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni ko'rib o'tamiz. Dastlab bola o'smir ongida yaxshilik, adolat, yaqinlariga, ijodiga, o'zaro tushunishga muhabbatni tarbiyalash. Navbatdagisi esa inqirozli holatlarda mustaqil chiqib ketish, maqsadini qo'yish, chiqish yo'llarini aniqlash, atrofdagilar bilan muloqot qilishni o'rganish, hayot mazmuni va maqsadini aniqlash. Atrof muhit, inson, uning jismoniy va ma'naviy xususiyatlari, jamiyatdagi huquq va majburiyatlarini bilishga intilishni rivojlantirish. Bundan tashqari, g'urur, mustaqillik, o'ziga ishonch hissini rivojlantirish. Bolada, ya'ni o'smirlarda oila, maktab, tengdoshlari va tengdoshlari davrasida ishda muomala madaniyatini oshirish. Ushbu sifatlar mana shu sifatlarni shakllantirish ijtimoiy pedagogika fanining vazifalari hisoblanadi. Agarda kim tarbiyalanayotgan o'quvchilarda, bolalarda xuddi shunday insonparvarlik, vatanparvarlik fazilatlari, tuyg'ulari shakllangan, rivojlangan bo'lsa, demak fan o'z vazifasini bajargan hisoblanadi. Xo'p. Bundan tashqari, Vasilkova ijtimoiy pedagogikaning asosiy tarbiyaviy, ijtimoiy huquqiy va ijtimoiy reabilitatsion vazifalarini ajratadi. Ya'ni bu vazifalar qanday vazifalar? Tarbiyaviy vazifa, ya'ni bolaning jamiyatga qo'shilishi yoki uning ijtimoiylashuv jarayoni, o'quv va tarbiya jarayoniga ko'nikishida ekanligini ko'zda tutadi. Yana bir vazifasi esa ijtimoiy huquqiy vazifadir. Ya'ni huquqiy vazifa asosini davlatning bolalarga g'amxo'rligi, ularning huquqiy himoyasini tashkillashtirish, muammolarini hal qilishda
maslahatlar beruvchi tashkilotlar ishini takomillashtirish tashkil etadi. Yana bir vazifasi esa ijtimoiy reabilitatsion vazifa, ya'ni nogiron, jismoniy va ruhiy nuqsonlarga ega bolalar bilan tarbiyaviy va o'quv ishlarini olib borishdan iboratdir. Shuning bilan bugungi darsimiz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.